Yo, hammanglarga salom, bolalar, sizlar bilan man Umar Minecraft. Bolalar, короче, bugungi videoda maqsadimiz men va Karl full temir броня yemoqchimiz Minecraftda. Bu qiyin bo'ladimi, oson bo'ladimi, bilmaymiz. Xullas, mehnatimizni qadrlagan holda like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar, biz esa boshladik. Karl, Karl, Ha, dedim. Reklama kerakmi, tekin reklama? Chekmay oldim. Tekin reklama kerakmi? Hmm. A? Hmm. Ikkirga telefon qo'y. Ye, e, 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 e. Siz telefondan pul ishlamoqchimisiz? Shunchaki telefoningizni soting. Ya, ha, ha. Nafas olish qarang. Bundan Zerikarli o'tmasin video. Hozir boshida juda zerikarli bo'ladi. Chunki daraxt maydalayapmiz. Eng zerikarlisi. Menga eng yoqmagan narsa kravat yasab qo'y o'ldirish. I qo'y o'ldirib kravat yasash. Bolta ili kirkani esa olsak bo'ldi, ag'a bilan ishim. Portladi kayfiyat. Zo'r portladi. 5 ketdim. 6 ketmaysanmi? Shunchalik blok ol. Uy quramiz loydan. Maktabda daraxt ham tushib qolgan ekan. Yana keta. Ovoldimi? Menda-yu. Mana maydalab 12 ta bo'ldi. Maydaladim, 12 ta bo'ldi. Hey, Karl. Eng qiyindami rejim? Men Slow motionda. Yo'q, Qoch. qoching. Qochib tur. Ey, u bandit. Skarl. Mahmud Güzoyuz. Bolalar, menga har xil challengelar berishlaring mumkin. Masalan, water drop qiyin, Karlni birga birda o'ltiring. Easy, easy narsalar bular. Eng osonga qo'yib qo'ying, jon bo'lmasin. Haligini soldingiz-u. Sen ham meni 2 marta solding. Joningiz nechta qoldi? 2 ta ketdi, 8 ta butun. Meniki 3 ta ketdi. So'radim. So'radingiz deb men aytib qo'ydim, xolos. O, men shuncha qo'ylar, shuncha mollar, dadang ketib yuryapman. Hammasini aptini chiqaryapman. Cha, cha, urilmadi. Menda 2 stak. Hop. Eng osoni o'zi hayvonlardan eng osoni o'ldirish tovoq. Agar katta mana shu mol qo'ylardan gap boshlasak, eng osoniniki cho'chqa. Qo'y. Cho'chqa. Qo'y, eng qiyini mol. Molda o'shaning uchun. Karl bilan o'xshash taraflari bor. Ye, e, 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 e. Mana shu toshlarga uylab olsam. Qayerdasiz? Konda uzoq-uzoqlarga ketib yubordim. Toshkentdan Xorazmgacha necha kilometr? 1100 kilometr. Bo'pti, men o'shancha kilometr sen bilan men oramiz. Toshkentdan Xorazmgacha 1100 kilometr. Hisoblab chiqishganmi? Qayerdan bilishadi 1100 kilometrligini? Hisoblashgan-da. Nimada hisoblashgan? Metrdan o'shancha metrni qayerdan topishgan? Endi buni o'shani musiqani aytgan odam biladi. Musiqani aytgan odam qayerdan biladi? Chunki u musiqa aytgan-ku. Ma'noli ma'nosiz gapni eshitganmisan? Sizdan eshitib oldim. Didim, bidim degan. Nasıl Karlni ustidan huyut qilolmaysiz. Nimaga shuncha blokim turib bloksan dedim. Hey, Karl! Qansiz? Sen lovlimisan deyapti bittasi menga qarab. Qanisan qo'zi? Hali men tug'ilgan joyimizdami? Men o'shdaman. Qo'ziqorinli yaz sizni ko'rdim. Tug'ilgan. Qonim ochligidan yurolmayapman. Men bemalol yugurib, o'ynab kulib yuribman. Chunki mol go'shti bor. Eng osonga qo'yib turing bittaga. Molga shu beraymi? Hı. Ma. Ma. Cho'l bo'ldim. Mehmetskiy zayis. Men 3 ta molga o'zimni mazza qilib chapillatib ye, senga ham eshitilsin. Lekin Minecraftda ovoz nimagadir eshitilmagan. Bo'ldi, eshitilishdi boshladi. Men cho'chqa go'shti yemayman, it is harom. Undan oldin ikkita yeganim yetar bo'lsin. Ovozini pasaytirib olay, sizlarga ham Zayniddin Zidan qilib olgan. Zayniddin Zidanmi yo Zidan Zayniddinmi? Jonni eng to'lishiga qilib qo'ying. Qara, senga savol. Zayniddin Zidanmi, Zidan Zayniddinmi? Zidan Zayniddin. Adashding, Zayniddin Zidan. Cristiano Penaldo. Cristiano Kuruletta. Lulut. Kuruletta. Cristiano Kurulettani yomon ko'radiganlar videoga like bosib obuna bo'lsin. Leo Chessini yaxshi ko'radiganlar, yomon ko'radiganlar do'stiga jo'natib komment yozsin. Shunda bilib olamiz Konor yaxshimikin, menmi? Chamo ko'ndi. Konor men jigarim bo'lar ukam. Bir kuni ukamni o'ynatib yurganimda ko'rib qoldim. Vo ha he he he. Uy, men tuzoq men aytaman, men oldimga kel. Mana sen topilmayapti turdim, baland qilib tepaga chiqib oldim. Yana bitta verstakimni ham qo'yib tepaga chiqaman. Yurdim o'zi. Men chapishga kiyib olay. Eng oson rejimiga qo'yib turing jiddaga. Ye he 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 yo'q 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 yo'q. Unaqada haqqoniy bo'lavermaydi. O'laymi qornim ochligidan endi. Yesh. To'xtash chankiladi, baland qilaman qishloq chiqarmik. Telefon zo'r qatiydi-yu, lekin mayli. Chiqib tashlama yo'q. Lekin mana u tarafda qishloq bo'lishi mumkin. Qani? Baqaga mana u tarafda qishloq bo'lishi mumkin. Yana yugurdim. Eng qiyindan rejim qanaqada? Eng osonidan bitta oldingida. Eng osonga jiddaga qo'yib turing. Bo'pti. Mana ikkiga. 5 sekundga. Mana sekund 40 da qo'ydim. 41, 42, 43, 44, 45 bo'ldi. Bo'ldi jon. Jonim. Ayta lava bor ekan. Farqimiz bo'lsa edi qani edi? Lava borligini qayerdan bildim? Chunki lava bor joylarda undaqa tosh bo'ladi. Bunaqa tosh bor joylarda esa lava bo'ladi. Lekin bu yerda yo'q ekan. Men folbin emasman. Ichmayman shabnam. Yurman aqqa shabnam. Qo'y suluvonim. Yotog'ingiz bormi? Yo'q. Menda bor. So'radim. So'rasam ketasan. Nima? Menda yotoq bor. Yana uni ustiga qancha jun bor. Senikiga o'xshamagani mayli. Mayda. Qo'y suluvonim. Negadir shu kunlarda ayollaring buzilibdi. Mendek oshiq qarab qolib boyga ko'zing suzilibdi. Ko'nirbek shu kunlarda ayollaring buzilibdi. Kim mumkin uni? Tanimaysanmi? Yoshligingda o'tta bo'lgan ekansizlar, menga yetdi. Chunki men temir topdim. Chunki men temir ko'ylab turganim uchun menga yetdi. Nima bo'yin? Seni nomingdan. Temir yo'q deya, men halol odamman deya. Men harom odam emasman. Ichmayman shabnam deya. Menga qara. Ishtoning nam deya. Sen odam emassan. Uxlab yur. Men uxlab yotibman. Yuryapsiz-u. Hı? Yuryapsiz-u. Temir ko'ylayapman-da. Andan shu. Shu gap bilan solishyapmiz-da. Yutkazasan. Bo'ldi. Zo'r. Sen ham yaqinda o'lasan. Uxlab bor. Yoting. Sen, men yotibman aldanishadi. Men ham yotibman. Men zombi diktatchasi urgan. Acha, Cristiano Kuruletta. Men uxladim. Uxla. Bo'ldi, men uxladim. O'ldim. O'lding. Bo'lmadim. Hı. Kekan ikkita bo'lib qoldi o'zidan. Uxla bo'pti, zo'r ekansan. Uxla. Yog'ochim yo'q. Ay, yot uxla, billa. Men uxladim, uyg'ondim. Men uxlab turdim. Lekin turmadi. Men, o yorug'lik. Hattasiz. No, it is aytmayman. Tatlı bo'ldim. Yo'qol, men temir chiqsa o'zimga o'zim ko'ylayman. Sen o'zingga kon topib ko'yla. Men o'zim temirlarni o'zim ko'ylayman. Okey. Baytdan ko'ylama, o'zingga kon top. Baytdan ko'ylama, bayt temir koni. Men topganman bu temir konini. Ha, p qilma. Bu temir konini men topturmen. Seviyorum. Tavba, temir koni. Cheksiz mingtaga yaqin temirim bo'ldi. Men ham bir sohat qilay. Ko'mirlarim tor. Temirlarim. Meni konimdan ko'ylamadi dema senga. Siz qurmadingiz. Men qurdim. O'zingga kon top. Topdimi? Siz tomonga, siz topgan tomonga yurganim yo'q. Zatto meni konimmi? Yo'q hali men tomondan. Kalta yeysan hozir. Yo'q hali men tomondan. Kalta yeysan hozir, o'ynashma. O'zi ikkita jonim qolgan. Tegam yo'q men. Shekka kelib. Innahoy. Chizolmaysan. Ko'ting achigani uchun-da. Ya. Bot. Dinna sen ulantirmayman. Aha, bitta bo'ldi. Иди нахуй, Питер, блядь. IMF ishlamayapti. Ishlamayapti. Ixlos. Hey. Hey. 500 ko'rasan bitta temir uchun. Shunchalik qilding-a? Lekin menda yo ha a men olmoslardan zerikkanman. Jonsizdami? Sen o'tolmaysan ham jonsiz. O'ta olaman. O'tololasanmi? Da. Bo'pti bolalar.